assalomu alaykum hurmatli aziz suhbatdoshim zebinza ahmedova men psixolog psixoterapevtman siz va sizning oilangiz loyihasida juda bugun bir ajoyib mavzu tanladim bu mening qabulimga kelgan bir ayolning savollari asosida qurildi bilasizmi zebiniza opa mening bolam noshukur bu gapni aytish menga qanchalik qiyin deb o'sha farzand haqida aytib berdi ya'ni farzandim noshukur farzandim shukur qilishni bilmaydi mavzusida bugungi ma'ruzamiz avvalambor farzand sizning uyingizga mehmon bo'lib kirib kelgan kunini eslang ya'ni u chaqaloq gapirishni bilmaydigan sizga qarab turganida dunyoni endi o'rganayotgan bir insoncha bo'ladi endi uni qoppoq qog'ozga yozamiz jamiyat yozadi avvalo ota ona yozadi ona yozadi ota yozadi va sizning farzandingiz bir qandaydir shaxsga aylanib tarbiya olishni boshlaydi mana shu joyda agar farzandingizga juda ham ko'p mehr ulashsangiz ya'ni farzand sizning hayotingizni mazmuni farzand sizni topganlarigizni bir hazm qiluvchisi sovg'a egasi boshingizdagi tojingiz desangiz farzandda men shunaqa sovg'a qabul qiladigan bir instansiya ekanman men ularni mehrlarini qabul qilib o'tiradigan joy ekanman ularni hayotda qiladigan mehnati men uchun ekan degan e, munosabat paydo bo'ladi e, bu munosabat yetti yoshda oyi e, man darsimni qilib bering qilolmayapman De, deyilgan bo'lsa o'n to'rt yoshda e, menga yaxshi telefon olib berishingiz kerak e, boshqalarni ota onasi olib beryapti degan munosabatga o'tib ketadi har doim olish e, va berish e, men ko'proq berdim sen sen e, shukur qilmading sen o'zing nima berding degan muammoli e, e, munosabatga olib keladi ya'ni farzand e, e, o'zini sovg'a oladigan uni xursand qilishlaridan uni boshga ko'tarishlaridan rohat farog'at topadigan instansiya bo'lishi kerak emas farzand hayotda o'z o'rnini topadigan qo'ldan kelgan imkoniyati sari o'zini mustaqil boshqara oladigan o'z talablarini shakllantirayotganda oila byudjetini o'zini imkoniyatini shu narsa manga kerakmi yo'qmi degan savollarga aniq javob bo'lishi kerak bu javobni esa ota ona beradi ota ona o'z farzandi bilan suhbatlashish chog'ida dunyodagi voqealar oiladagi voqealar hamyondagi voqealar ishxonadagi voqealarni ham aytib ua e, farzandidan maslahat so'rashi hech qanaqa bir yomon narsa emas ya'ni bola jamiyatni bir qismi ekan jamiyatdagi to'siqlarni ota onasi o'tayotgan to'siqlarni his qilib katta bo'lishi yomon emas san bilishing kerak emas bolam o'zingni ishingni qilgin sani ishing faqat o'qish yoki sani ishing sovg'a qabul qilish men seni xursand qilish uchun bu dunyoda yuribman degan munosabat noto'g'ri munosabat ya'ni farzandingiz dunyoni his qilishi kerak sizning muammolaringizni ham his qilishi kerak bu muammolarni his qilayotganda qo'rqib endi dadam nima qilar ekan endi onam nima qilar ekan emas o'z fikrini bildirishi kerak ya'ni shu holatda o'zing nimalar qilgan bo'lar eding bizga maslahat bera olasanmi birgalashib biz bilan fikrlash deyish ota onani qanday bir mushkulotlardan o'tayotganligini farzand his qilishiga olib keladi sovg'a masalasi shunaqa bo'lishi kerakki bolani yil davomida bir necha marta katta sovg'a oladigan kuni va boshqa paytda esa sovg'ani bir sayt harakati bilan maqsadlari bilan yutuqlari bilan mehnati bilan sotib olishga qo'ygan qadam bo'lishi kerak ya'ni bola o'ziga kerak narsani aytganida u tarafidan ham bola tarafidan ham bir katta qadamlar qo'yilishi kerak men o'zimni taqdirlamoqchiman juda yaxshi o'qidim juda yaxshi e, matematikadan o'rgandim ona man o'zimni tabriklamoqchiman taqdirlamoqchiman sizlar ham mening yutuqlarimni bir ko'ringlar e, e, deb e, e, ota ona bilan birgalikda o'sha taqdirlash sovg'a olish e, sovg'aga erishish e, qadamlarini birgalikda qo'yish kerak shunda yuqorida aytib o'tgandek mening bolam noshukur mening bolam ıı, hech orqa oldini o'ylamaydi sizlar majbursizlar degan bir rahmsiz yuz bilan bizga qaraydi degan ota onalarni eshitib ya'ni farzandingizni oila mana shu uy mana shu dunyodagi jamiyatdagi voqealarni qo'rqitmasdan ular bilan birgalikda suhbat qurishni taklif qilaman shunda farzandingizda ichida e, rahm tuyg'usi shafqat tuyg'usi o'zi ham shu kunlarga bir kun kelishi mumkinligini ota ona o'z farzandiga e, qaysidir joyda imkon boricha qo'llab quvvatlashini lekin imkon yo'q paytida e, ular jipslashib nimalardandir e, voz kechishi mumkinligini farzand ham bilishi kerak buni otini shukur deymiz shukur bu vaziyatni boricha qabul qilish va o'shandan eng foydali yutuqlarga erishish e, nima qilish kerak e, farzandingizga e, farzandingiz bilan birinchi o'rinda shu meni bolam noshukur shu hayron qolyapman uni noshukurligiga degan sizda munosabat bo'lsa birinchi qiladigan ishingiz bolangiz bilan ko'p suhbatlashishni boshlang har xil mavzuda o'sha kambag'allik mavzusida boylik mavzusida sovg'a mavzusida farzandingizni fikrlarini o'rganing agar siz farzandingizni fikrlarini o'rganmas ekansiz v bu fikrlarga o'zingizni fikrlaringizni aytmas ekansiz hech qanaqa bir natija bo'lmaydi psixolog sizni bolangizni shukur qilib bera olmaydi shukur qiladigan qilib bera olmaydi uni faqatgina sizga o'rgata oladi qanday qilishni keyingi masala shukur bu amal ekanligini bu e, daftarga yozish emas har kuni aytish emas ota onaga kelib turib ota ona sizni borligingizga shukur qilaman deyish emas u amal ekanligini tushuntiring ya'ni e, shukur bu amal psixologiya nuqtai nazaridan aytganimizda ratsional harakat deymiz biz buni ratsional harakat degani jamiyatga o'zingga ota onangga foydasi tegadigan harakatlarni ratsional harakat de, deb ataymiz ya'ni ratsional harakat nimadan kelib chiqadi anglashdan kelib chiqadi ya'ni nima bor mani hayotimda man o'sha e, narsalarni jamlab biron narsaga erishish mumkin bo'lgan nima bor deyiladi agar vaqti bo'lsa vaqtdan qanday bilan foydalanish bu shukur agar e, aqli e, xotirasi kuchli bo'lsa men xotiramdan qaysi joylarda foydalanaman bu shukur umuman olganda e, bolani noshukurlikdan chiqishi uchun uni faqatgina sani ishing miyani to'ldirish degani emas ya'ni miyani to'ldirish o'qish yodlash o'qish yodlash bu ratsional harakat emas ya'ni bir fransuz olimi aytgan ediki miyani to'ldirish bilan miyani ichidagi to'ldirilganlikni to'g'ri ishlatishda orasida juda katta farq bor degan ya'ni bolangizni miyasini ichidagi to'ldirilganlikni ishlatish bu amal amal esa ratsional qadam ratsional ratsional maqsad degani masalan kasal kasalga qanday man shukur qilaman a kasal bo'lmaslik uchun harakat qilasan mana shukur u yozib o'tirish shukur emas ya'ni o'sha qandli diabet bo'lsa qandli diabetga shukr qilish kerak ha men endi shunaqa qandli diabet bo'lib qoldim qana qilib shukr qilaman o'shani rivojlanmasligi uchun o'sha qandli diabetni sizni butunlay yakson qilmasligi uchun qilgan sayt harakatlaringizni o'zi shukr bo'ladi ya'ni unga yengilmaslikni o'zi shukr bo'ladi yoki mani farzandim bor qana qilib shukr qilay? ha farzandingizga tarbiya bering mana shukr, uni voy mana bo'yi basti chiroyli qadamlari shaxdam maqtov bu kibr yo bo'lsang bo'libsanda bu nolish agar faqatgina amal qilishni o'rgatsangiz birgalikda hamkorlik qilishni birgalikda kelishni o'rgatsangiz bu shukur deyiladi farzandingiz shukurli bo'lishi uchun shukur nimaligini o'rgatish uchun ular bilan suhbat qurib bor imkoniyatdan qanday foydalanishga qachon va qanday qadam qo'yamiz qanday maqsad qo'yamiz degan narsani kelishishni boshlang va buning oti shukur demakdir siz va sizning oilangiz loyihasida zebis ahmedovaman ushbu sizga bergan ma'lumotlarim farzandlar uchun yozilgan o'zingga ishon degan kitobida batafsil yozilgan ya'ni o'n ikki yoshdan o'n sakkiz yoshgacha bo'lgan bolalar uchun o'zingga ishon degan kundalik E, kitob yozganman shu kundalikni ichida o'smirni shukronalik qadamlari haqida ham yozilgan sizga taklif qilaman albatta albatta oilangizni ichidagi ilm sizning nurafshon kunlaringizdan dalolat beradi ilm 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 qur'onda ham aytilgan o'qish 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 iqro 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 albatta o'qish orqali oilangizni tarbiyasi islohotlar va buyuk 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 maqsadlarga erishish yo'lida barokatlar sizning oilangizga kirib kelsin duo qildim rahmat zemisa ahmedova